Ma'qul aytaman, davom etib ketaveradi. Bo'ldi. Oz-oz o'rganib, Kam-kam yotaverasan. Sinash uchun gapirdimda, ko'pchilik to'g'ri, to'g'ri deb qo'yadi. To'g'risini aytish kerak yo просто Qog'ozga to'g'ri kelgan Bo'ldi. birinchi gap. Ha? Fikrlash kerak, ozgina fikrlash kerak. Yer tagida Neft bor. Neft bor joyda Tilla ham bor. Tilla bor joyda Benzin bor. Xonsaroy bor joyda Xonsaroy bor joyda blogerlar bor. Man bor joyda Mikrofon bor. Alixan Navoiy degan profilga admin bo'linglar. Eshik ishlab chiqaramiz. Eshik. Ha, ichki eshiklar. Kerakmi? Ana Kerak. uyida remont qiladi yaqinda Xonsaroy uyini. Ana. Eshik. Mana shu yerda oling. Zo'rlari bormi? Aytgan eshigingizni aytgan Toshkentga bormi? Aka, Yevropa bo'yicha ham, O'zbekiston bo'yicha man shaxsan o'zim borib yetkazib beraman. Bo'ldi aka, joningiz sog' bo'lsin. Ambulatoriyaga. Admin bo'ladi. Bu akaga admin kerak emas, o'zi admin. Bu akaga ambulatoriya kerak.